Assalomu alaykum. Qancha deyapsiz aka buni? Aka 14 deyapsiz. Bozor nechi qildi aka? Bozor yuzik ham 13 qildi. Yuzik ham 13. Bolasi o'qishchi qancha aka? O'qishchi. Qayerdan olib aka? Sharof Rashid. Sharof Rashid. Bozordan sigirlardan bolasi. Nechta suti bor aka buni? Aka Oltitasi javob. Savdoz bersang aka, charchama. Nechi pul bo'ldi aka? Nechi? Nechi pul bo'ldi? 12.5. 12.5 savdo bo'libdi o'zi. Assalomu alaykum. Aka nechi pul deyapsiz buni? 10 million. 10 million? Bozor nechi qildi aka? 10.5. 10.5? Bola ho'kizcha bor, qachon aka? Ho'kizcha bor. Nechta suti bor aka? Nechta suti bor? 8 litr suti. Nechi tush aka bu? 3-chi bola. 3-chi bolasiz. Assalomu alaykum. Aka nechi pul deyapsiz buni? 13. Bozor nechi qildi? 12. Nechi tush aka bu? Birinchi bola. Birinchi bolasiz, ho'kizchami? Savolga aka nechi pul deyapsiz? 11 million deyapsiz. 11 million. Bozor nechi qildi? 9 million. 9 million turyapti? Bola. Bolasiz ho'kizchami? Ha. Nechi tush aka bu? Ikkinchi bolasiz. Ikkinchi bolasiz? Ha, ya. Charchamay aka. Assalomu alaykum. Aka nechi pul deyapsiz? 1200. Aka sizdanmi bu? Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz buni? Bolani. 12. Bozor nechi qildi aka? Bozor 10 million. Bolasi o'qishchi qancha aka? 40. Nechinchi tushi bu? 4-chi. 4-chi. 10 million. Bozor 97. 97 so'rayapti? Yo'q, men 97 har. Hozir mana olasizmi? 7 million. Assalomu alaykum. Bola nechi pul deyapsiz buni? 12. Bozor nechi qildi? 10.5. Bolasi o'qishchi qancha aka? 4-chi. 4-chi. Nechta suti bor? 10-ta. 10-ta. Qayerdan olib bu aka? Sovxoz ilishdiki. Sovxoz ilishdiki. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz aka? 11 deyapsiz, kelishtiramiz aka. Qayerdan bor aka? Belizda. Nechta suti bor aka buni? 5-ta suti bor aka. Bolasi ho'kizcha qancha aka? 4-chi aka. Nechinchi tush aka bu? 3-chi tush. Ay, omad. Bizat ulagiz. Bizat ulagiz chiqamiz. Bizat ulagiz. Bitdimi? Yo'q, tutdan-a. Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz aka buni? Assalomu alaykum. Nechi pul deyapsiz aka? 10 million deyapsiz. Bozor nechi qildi aka? Bozor so'rayapti. Qarim so'rayapti. 8 ham so'rayapti, 8.5. Bola ho'kizcha qancha aka? 4-chi. Qayerdan olib bu aka? Toshkentdanmi? Toshkentdan. Sovqot ilishmi? Nechta suti bor aka bu? 4-ta 5-ta bor. 4-ta 5-ta? Nechinchi tush aka bu? 3-chi bola. 3-chi bolasizmi? Assalomu alaykum. Qalon zo'rmisiz? Baxt olyapman. Nechi pul deyapsiz aka buni? 16 million deyapsiz aka. Bozor nechi deyapsiz? Bozor 13.5ga berman. 13.5ga bermadingizmi? Bolasi ho'kizcha bor qanchami aka? Ho'kizcha, ho'kizcha. Qayerdan olaka bu? Tudyanni. Tudyanni? Nechta suti bor aka buni? Hozir 9-taga javob. 9-taga javob, a?
Mayli aka, sodangiz bo'lsin, charchamay. Assalomu alaykum. Nech pulda yapsiz aka? Alaykum. Kimdan? 12 million deyapsiz. Bozor nech qilyapti? Bozor 10.5 million. 11 dan o'tib berdi. 11 dan o'tib berganingiz yo'qmi hali? Bermadi. Bolasi ko'kicha o'rgachimi? O'rgachimi. Nechinchi tug'ishi aka bu? Ha? Nechinchi tug'ishi bu? 5-chi bola. 5-chi bola. Qarmon aka bu? Ha? Qarmon. Yevalim. Yevalim. Assalomu alaykum. Aka, nechta bo'ldiyapsiz buni? 12. Bola nima edi? Nechta bo'ldi? 9. 9.5 9 so'ra. 4-chi tug'ishi. Ma'lum pul. Bolasi ho'kicha o'rgachimi aka? O'rgachimi? Assalomu alaykum. Aka, nechta bo'ldiyapsizlar buni? 16. Bozor nechi qildi? Bozor 13.5. 13.5? 13.5. Hali berganingiz yo'qmi? Yo'q-da, 13.5 qilyapti. Bolasi ho'kizchami? Nechinchi tug'ishi aka bu? 4-chi. 4-chimi? Qayermon aka bu? Qoraqishloq. Qoraqishloq. Assalomu alaykum. Polvon zo'rmisiz? Nechi bo'ldiyapsiz aka? 24. Bozor nechi qilyapti? Bozor 21 qildi. Bolasi ko'kicha o'rgachimi? Ko'kicha. Ko'kicha? Nechinchi tug'ishi bu aka? 1-chi bolasi. 1-chimi? Bolasi 1 oylik. Bolasi 1 oylik? Assalomu alaykum. Kimdan aka, sizdanmi? Omon nima qilsin dedi. Omonmi? Assalomu alaykum. Aka, kimdanmi, sizdanmi? Ha. Nech pul qilyapsiz? 25 deyapsiz aka. 25? Bozor nechi qildi aka? Bozor real so'rayotgani 25 so'rayapti yo'qmi? Yo'qmi? Bolasi ko'kicha o'rgachimi? Bolasi ko'kicha. Ko'kicha. Nechinchi tug'ishi aka? 2-chi qari. 15 ta sutigan. Aniq javob beraman. Onasi bormi yo unisimi? Qizilmi? Qizilda aytyapti. Ha, qizilmi? Qizilni balachasaylar. Ha. Bu ham sizdanmi? Bu ham. Uchalasi. Ha, ola. Ola qanchada? Ola ham 25. 1-chi qari. Bola so'rg'achi. 12 10 ta sutani. Bo'libdi. Ko'p qora dedingizmi buni? Bu ham 25. Bu ham 25 ta. Bola qutisi. Voy klassi bolasi. Ha. Qorasi, qorasi ukischa, bu qizil urg'ochmi? Qizil ham ukischa. Qizil ham ukischami? Qizil bilan qora ham bo'lardi. Rahmat aka, charchamang.